Dada! Yangi raqs o'rgandim. Onangga yana boshladi bu. Yangi raqs o'rgandim, dada. Nima raqs o'rganding? Xoda yutgan ilon raqsini. Nima raqs o'rganding? Xoda yutgan ilon raqsini o'rgandim. Onangga qachon odam bo'lasan? Ha? Qachon? Bo'ldi qiling, dada. Stilist bo'ldim ham yoqmadi sizga. Raqqos kasbini tanladim, bu ham yoqmadi. Nima qilay, nima kasb tanlay? Tradingchi bu. Tradingchi? Nima u? Binance yuklab oldi. U ya BYD olib kel. Profildagi link orqali Binance Lending sahifasiga o'tib, BYD yutib olish imkoniyati bor. Faqatgina BYD emas, boshqa sovg'alar ham bor. Ro'yxatdan o'tgandan keyin o'zing referral havolangni olasanda, do'stlaringni taklif qilasan. Qancha ko'p do'stlaringni taklif qilsang, shuncha ko'p spin aylantirish va sovg'alarni yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasan. Bitta narsani esingda saqla. Do'stlaringni taklif qilganingda, do'stlaring KYC bosqichidan o'tishi kerak. Tushundingmi? Yo, dada, baribir tushunmadim. Men shu o'zim kasbim yaxshi o'ynayman, pul topaman-da, diskotekaga.